Barchaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan har doimgidek futbol olami kanal do'stlar. Do'stlar, bugun men sizlarga bir nechta futbol xabarlarni yetkazib o'tmoqchiman. Qanunda boshladik. Manchester United yarim himoyachisi Paul Pogba Real bilan shaxsiy shartnoma borasida kelishuvga erishdi. The Sun nashri tarqatgan xabarga ko'ra, madridliklar dastlab Chelsea yarim himoyachisi Eden Hazard transferini e'lon qilib, so'ngra Paul Pogba'ni xarid qilishadi. Shuningdek, ma'lumotlarga qaraganda fransiyalik futbolchi MU'daga nisbatan kamroq maoshga rozi bo'lgan. Pogba'ning Uniteddagi yillik maoshi 13 million euroga teng, u Real'da 10 million euro oladi. Mazkur transfer 170 million euroga teng bo'lishi kutilmoqda. Paul Pogba'ning Manchester shartnomasi 2021 yilning yozgiga qadar tuzilgan. Barcelona PSG hujumchisi Neymarni Kataloniyaga qaytarmoqchi. Bu haqda Raisi Ivan radiosi xabar berdi. Manbaga ko'ra, ko'p anoranglar o'z futbolchisini Neymar uchun berishga tayyor. Aniqrog'i, Barcelona Usmon Dembeleni Neymar transferiga qo'shmoqchi. PSG hozircha bu transferga qiziqqani yo'q, ammo Neymar Barcelonaga qaytishni istasa, bu eng muhim faktor bo'lib xizmat qilishi mumkin. Chelsea va Real klublari yarim himoyachi Eden Hazardning transfer borasida o'zaro kelishuvga erishishdi. Londonliklar belgiyalik futbolchini 115 million funt sterling, taxminan 130 million euro narxga sotishga rozi bo'lishdi. Avvalroq Chelsea Hazardni 150 million eurodan kamiga sotmasligini ma'lum qilgandi. Muzokaralardan so'ng esa klublar rahbariyati narxni kamaytirishga rozi bo'ldi. Qirollik klubi esa Hazardga 4 yillik shartnoma va 400 million funt sterling haftalik maosh taklif qildi. Futbolchining o'zi esa transfer 4 iyunga qadar amalga oshirilishini istamoqda. Hazardning Chelsea bilan shartnomasi 2020 yilning 30 kuni nihoyasiga yetadi. Belgiyalik futbolchi 2012 yildan beri londonliklar sharafini himoya qilib kelmoqda. Eden ushbu mavsumda jam 51 o'yinda maydonga tushib, 19 ta gol urdi va 16 ta golga uzatma berdi. Turinning Juventus klubi Real yarim himoyachisi Isco'ni sotib olishga tayyor. Bu haqida Mundo Deportivo xabar tarqatmoqda. Manbaning xabariga ko'ra, Kessesniyorlar 25 futbolchi uchun 60 million euro to'lashga tayyor. Italiya klubi yaqin vaqt ichida futbolchining o'zi bilan bog'lanadi va jamoasini o'zgartirmoqchi ekanligi to'g'risida gaplashadi. Ma'lumot o'rnida, o'tgan mavsum Isco Real safida 37 o'yinda 6 gol urdi va 1 golga assistentlik qilgan. Uning Blancoslar bilan amaldagi shartnomasi 2022 yilgacha mo'ljallangan. Liverpool ustozi Jurgen Klopp Juventusni boshqarishi mumkinligi haqida gapirdi. Menga Italiya va Asiya yoqadi. Juda chiroyli mamlakat, ammo Juventusni boshqarishim haqida gap-so'zlar noto'g'ri. Liverpooldan ketish niyatim yo'q, dedi Klopp. Hozirgina Real Ramosni sotishga tayyor ekanligi haqida xabarlar tarqaldi, ammo AS nashri biroz boshqacharoq ma'lumot berdi. Manbaga ko'ra, qirollik klubi Ramosni 100 million eurodan kamiga sotmoqchi emas. Nashrga ko'ra, bu Real ko'p yillik sardon jamoada olqilish niyatida ekanligini anglatadi. Ramosga Juventus, Manchester United, PSG va Xitoy klublari qiziqyapti. Juventus sport direktori Fabio Paratici Paolo Dybala'ning kelajagi borasida fikr bildirdi. Dybala: Juventus futbolchisi va u bizning ishonchimizni oqlaydi. Biz uni sotib olish uchun qilgan investitsiyalar va u bilan imzolangan yangi shartnoma bunga isbot bo'la oladi, dedi Paratici. Eslatib o'tamiz, o'tgan mavsum Dybala 42 ta o'yinda 10 ta gol urdi va 6 ta golga assistentlik qildi. Barcelona Jordi Alba o'rniga futbolchi izlashda davom etmoqda. Mundo Deportivo nashrining xabariga ko'ra, Kataloniyalar Wolfsburg himoyachisi Jerome Roussillonga qiziqib qolgan. Uning transfer narxi 15 million euroga baholanmoqda. Eslatib o'tamiz, 26 yosh futbolchining jamoasi bilan amaldagi shartnomasi 2023 yilgacha mo'ljallangan. O'tgan mavsum Roussillon 31 tonda 3 ta gol urgan va 4 ta golga assistentlik qilgan. Do'stlar, videoyimiz sizga yoqqan bo'lsa, videoga like bosing va albatta kanalimizga obuna bo'ling. So'ngra esa o'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. E'tiboringiz uchun katta rahmat.